G'azal yaratganda Xudo shirin so'zga joni fido ayoldir u, ayoldir u. Orzusidan kechib goho yori uchun qilgan vafo ayoldir u, ayoldir u. Yo'g'iga ham ko'nib ketgan, ro'zg'orini mahkam tutgan ayoldir u, ayoldir u. Eh, o'zi yetmay murodiga, farzandidan umid kutgan ayoldir u. Ayol aziz, muqaddasdir, nozik xilqat hech shubhasiz. Ona zamin kabidirsiz, siz ham ulug', siz ham aziz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Ayol aziz, muqaddasdir, olam ichra olamdir siz. Onam, qizim, jonim, opam, yorimdirsiz, yo singlimsiz. Ayol aziz, muqaddas ayol. Abdulla aka Qurbonov, qarsanglar bo'lsin. Mingta tashvish o'yi bor, yuragini kuydirgan, shirin xayollarga emas, hasratga to'ydirgan, axir u xokisor ayol. Bag'ri yonib tursa-da farzandlarin kuldirgan, issiq tandir o'chog'ida oy yuzini kuydirgan, axir u beg'ubor ayol. Bag'ri yonib tursa-da farzandlarin kuldirgan, issiq tandir o'chog'ida oy yuzini kuydirgan, axir u beg'ubor ayol. Ayol aziz, muqaddasdir, nozik xilqat hech shubhasiz. Ona